Assalomu alaykum. Kanadadan salom. Başlanıp boldumi? 11, 12, qo'y. Bir yurish videolanishtirdim Kanadaga kelgandan keyin qiladigan ishlar deb. Birinchisi qahvaxonadan boshlaymiz deb Kanadaniki Tim Horton qahvaxonasini tanishtirmoqchi. Anandan keyin qiladigan ishlarni bir-birlab hammasini ayrim qisqa videolarni qilib YouTube'ga yo'llab qo'yaymikin deb. Masalan, Kanadaga kelgandan keyin ilg'i boj idorasidan sin number deb qo'ydi, social insurance number. Shuni elish, boj idorasininki to'r betidan qanday akkaunt achish degandek bir qism mazmunlar. Dastlab kelgandan keyin atrofga qarab hayron qolamiz, shu sirtlarga chiqmoqimiz keladi. Ang oldi bilan to'laydiganimiz Tim Horton ijroqdan ko'rinib turgan shu. Bir qism Uyg'ur ayollar dastlabda Kanadaga kelgandan keyingi xizmatini mana shu Tim Horton qahvaxonalarida ishlab yurib yo'qishna boshlaydi. Men o'qishdan o'qish bitirib chiqib xizmat izlab yurgan chaqlarimda shu Tim Hortonda shu 9 oy ishladimku deyman. Dastlabda part time, keyin full time ishlab 9 oydan keyin mumkin bankaga chiqib ishlagan. Ondan başqa məktəbdə oxutqan çağlardan nurgun oxuyuşa adətdə şu kitablarını, materiallarını, kompüterini götürüb kirib şu Tim Horton yoki Starbucks deymiz, McDonald's deymiz. Şu kirib aldığımızın aytı medium double yoki small double qahvani ep qo'yiblam, o'tirib shu qahvaxonada o'g'inish qilib chiqib ketadi. O'qish hayotimiz shu qahvaxonada o'tgan degandeklam topshiriqlarim qahvaxonada ishlab. Kanadaga kelsanglar, ang avval kiradigan yeringlarga ko'rinib qolishi shu Tim Horton qahvaxonasi. Men bir kirib chiqay boshqa chog'da, yana o'sha tushak boshqa qiladigan ishlarni bir-birlab video qilib ishlay. Bugun shunchalik bo'lsin. Xayr xo'sh. Kanadadagi turmush qiziqsanglar, Kanadadagi hayotda bir maxsus bir playlist video tizimlik boshini ichib qarab baqsanglar bo'ladi. Bu müşahede uçurgan işlerini, kıldıgan işlerini, seyahatlerini degandek özümniki şu uşak bir narsalarni YouTube'da hatırlap banaga işte videolarni hatır süpüde kaldırıp koydum. Boldan sekilaki videoda görüşelim. Hayır hoş.